Xom tuxumning qanday foydasi bor? Uning tarkibi qanday xususiyatlarga ega? Xom tuxum iste'mol qilish xavfli bo'lishi mumkinmi? Videoni oxirigacha tomosha qiling va xom tuxum yeyish mumkinmi yoki yo'qmi? Shu haqida bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Tuxum keng iste'mol qilinadigan oziq-ovqat mahsuloti hisoblanadi. Uni qaynatib, qovurib iste'mol qilish mumkin. Bundan tashqari, undan quymoqlar, zapekanka kabi toblama ovqatlar tayyorlanadi. Farshlarga qo'shiladi, shuningdek konditerlik mahsulotlari va pishiriqlarni tayyorlashda qo'llaniladi. Tuxumning foydasi va zarari haqida hamon bahslar tinmaydi. Keling, avval xom tuxum iste'mol qilish qanchalik foydali ekanligini ko'rib chiqamiz. Xom tuxumning oqi hamda sarig'i organizmga qanday ta'sir qilishi mumkin? Umuman xom tuxumning qanday foydali xususiyatlari bor? Shu savollarga javob izlaymiz. Xom tuxumlar tarkibi boshqa ko'plab mahsulotlar singari termik ishlov berilmaganda juda boy hisoblanadi. Ma'lumki, tuxum bu jo'ja embrionining boshlang'ich holatidir. Shuning uchun tuxum oqi va sarig'ida bo'lajak hayot uchun kerak bo'lgan barcha narsa bisyor. Demakki, tarkibida foydali va to'yimli moddalar kompleksi mavjud. Jumladan, xom tuxum tarkibida xolin, folatsin, B guruhi vitaminlari, shuningdek A, D, E vitaminlari, hamda temir, kaliy, kalsiy, magniy, fosfor kabi minerallar mavjud. Xom tuxum ichaklarda hazm bo'lgani sabab shilliq qavat yallig'lanishini keltirib chiqarmaydi. Aynan shuning uchun xom tuxumni og'ir jarohatlar va kasalliklardan so'ng o'zini tiklab olish jarayonida iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Xo'sh, xom tuxum tarkibi qanday xususiyatlarga ega? Avval tuxum oqining foydali xususiyatlariga to'xtalib o'tamiz. U Helicobacter pylori'ga qarshi antibakterial xususiyatga ega. Bu bakteriya oshqozon va 12 barmoqli ichak shilliq qavatida bo'lib, gastrit, yara va hattoki o'simta hosil bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin. Davo chorasi sifatida antibakterial dori vositalari qo'llaniladi. Tuxum oqi esa hech qanday noxush holatlarsiz bakteriyalarga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Oshqozon shilliq qavatini qoplab oladi, bu esa o'z navbatida oshqozon bezlari sekretsiyasini kamaytiradi. Xlorid kislotasi ishlab chiqarilish intensivligi, ya'ni jadalligini pasaytiradi. Bu xususiyat yallig'lanish belgilarini kamaytirishga va shilliq qavatning nuqsonlarini, ya'ni eroziyani davolashga yordam beradi. Bu usul bilan bizning obunachimiz 3 hafta davomida, ya'ni nahorda bittadan xom tuxum iste'mol qilish orqali oshqozonini davolagan. Xom tuxum oqi turli zararlanishlarda ham ishlatiladi. U zahar ta'sirini bloklaydi va so'rilishining intensivligini pasaytiradi. Ovoz paylari holatini yaxshilaydi. Uni xonanda va artistlar sahnaga chiqishdan oldin qo'llaydilar. Kuchli antioksidant ta'siriga ega bo'lgan tuxum oqi hujayralar yangilanishini tezlashtiradi va organizmni yoshartiradi. Endi esa tuxum sarig'i haqidagi ma'lumotlarga to'xtalamiz. Demak, tuxum sarig'i tarkibida suyaklar va teri uchun foydali bo'lgan D vitamini mavjud. U ayniqsa qish vaqtida quyosh nurlari kam bo'lgan paytda juda muhim hisoblanadi. Tuxum sarig'i tarkibida litsitin mavjud bo'lib, u tomirlardagi ateroskleroz to'planmalarini eritib yuboradi. Hamda insult va infarkt kabi xavfli kasalliklar profilaktikasida yordam beradi. Tuxum sarig'i luteinga boy, u esa ko'rish qobiliyatini yaxshilashda muhim o'rin tutadi. Xolin nerv tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi, bosh miya va jigar faoliyatini yaxshilaydi. Tarkibidagi biotin moddalar almashinuvi intensivligini kuchaytiradi, teri va sochlar holatini yaxshilaydi. Folik kislotasi qon ishlab chiqarilish jarayonida ishtirok etadi. Vitaminlar va mikroelementlar kompleksi butun organizmga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Jismoniy kuchni va aqliy qobiliyatni kuchaytiradi. Xolesterin gormonlar sintiziga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Hujayra devorlarining shakllanishiga yordam beradi. Foydali mahsulotlar, shu jumladan xom tuxum iste'mol qilinganida xolesterin aterosklerotik belgilar paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaydi. U oshqozon ichak trakti faoliyatiga ijobiy ta'sir o'tkazadi va yangi hujayralar paydo bo'lishini barqarorlashtiradi. Sanab o'tilgan qator foydali jihatlariga qaramay xom tuxum iste'moli zarar bo'lishi mumkinmi?
Xom tuxum iste'mol qilish salmonellis bilan kasallanish xavfini tug'dirishi mumkin ekan. Salmonellis bu og'ir intoksikatsiya va ich kelishining buzilishi bilan kechadigan infeksion kasallik bo'lib, u sepsis va tananing suvsizlanishi kabi og'ir alomatlar bilan o'tishi mumkin. Salmonellisning oldini olish uchun yangi bo'lmagan, yorilgan yoki poslog'ida boshqa nuqsonlari bor bo'lgan xom tuxumlarni iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi. Xom tuxum iste'mol qilishning yana bir xavfli tomoni tuxum oqiga allergik reaksiyalarning paydo bo'lishidir. Bunda allergiya faqatgina tuxum oqigagina paydo bo'lishi mumkin. Bunday hollarda tuxum sarig'ining o'zinigina ishlatish mumkin. Tuxum sarig'ini oqidan ajratish juda ham oddiy. Tuxumni ikki uchidan teshiladi, bir tomonidan tuxum oqi oqizib yuboriladi. Tuxum sarig'i esa poslog'i ichida qoladi. Agar tuxumni xom holda iste'mol qilish niyatida bo'lsangiz, avval mahsulotning yangiligi va tuxumga allergiyangiz yo'qligiga aniqlik kiritib oling. Mavzu yuzasidan qanday fikrdasiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni istamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Sizlarga mustahkam sog'lik tilab, ko'rishguncha deb qolamiz. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.